Bolalar qaranglar, yangi sezon kelgan va mana ko'rishlar bo'yicha 10 sekunddan keyin hammasidan gem olib chiqaman. Qancha gem yig'ilishini ko'ramiz. Hozircha gemim 6000 midi? Hozir ko'rishga ulgurmadim. Taxminan 6000 edi. Yaxshi yangi sezon keldi. Bo'ldi. Vasataklarda ham bo'ldi. Endi kirib sekin olib chiqishni boshlaymiz. Buni hammasini olib chiqish videoyimni tezlashtirilgan kadrda ko'rasizlar ham bo'laveradi, chunki bir taxminan 16 ta yoki 15 ta pak ochaman. Bularni ko'rib zerikib odam o'lib qolmasligi uchun juda ham tezlashtirib qo'ydim. Qani boshladik. Ha, 16 ta pakni ochib bo'ldim. Endi head to headga o'tamiz. Head to headdan ham chempiondaman. Bu degani yana 16 ta pak degani. Charchab ketdi odam qo'li ham. Sizlar ozginada ko'rib o'tiribsizlar. Men charchab bosib chiqyapman. Xudoga shukr, buni ham tugatib, endi menejer modga o'tamiz. Sizlar qaranglar, 5x ni ko'ryapsizlar. Men bechora qo'lim og'ritib bosib yotibman. Lekin sizlar shu bitta like-ni bosa olmayapsizlar, bitta obunani ham bosib qo'yinglar. Tezroq 800 ta bo'lay, men maqsad qo'yganman 1K. Qani yana 5x ni maza qilib ko'ringlar. Ko'rib bo'ldingizmi yig'gan videolar? Endi nima qilamiz? Pak ochamiz, pak. Qani endi qancha gem bo'pti? 46 mingta gem. Yaxshi. Endi bu gemlarga open pack qilmasa bo'lmaydi. 46 ming nereal. Qaysini ochsam yaxshi ekan? Omadim keladiganini ochish kerak-da. Bu yerda 4 ta ekan, bo'lmaydi, menga yoqmaydi 4 talilar. Bu ham 4 tali ekan. Mayli, ash juda chiroyliga o'xshab Casillas bor ekan. Casillas-chu, qani? Bosdi. Ha, obunachilarimniki masalan. Kardin aytadi-yu. Obunachilar qo'li. Qani? Normalni obunachilarimni xursand qilib, normal narsa tushib bersa, FC ga rahmat aytamiz. Portugaliya. O, Rui Costa. Kam, Rui Costa. Algo siento en mi cabeza, me duele hace varios días. Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía. Mis ojos mucho me pesan, se acaba la salud mía. Y nunca pensé que caminar luego me costaría. Me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban, de esa querer volar lejos, mientras al cielo miraba, todavía recordaba cuando duro trabajaba. Y un derrame en su cerebro, no lo dejo hacer más nada. Me comenzó a aconsejar, aunque pensar le costaba. Dijo que su juventud fue como un cuento de hadas. Para un cuervo de caer el tiempo se necesita hasta la rosa más hermosa. Con el tiempo se marchita el roble, se va pudriendo el agua, se va consumiendo el humo, desapareciendo y las personas van muriendo. Que su vejez la sintió viendo a sus nietos creciendo y ahora la siente más. Mana obunachilar qo'li juda ham omadli Rui Costa tushdi. Nereal. O, normal o'yinchilar yo'q. Короче, endi chiqib ketib komandaga kiraylikchi. Nima Karl Semada turibdi? O'zgartirish kerak. O, ana yaxshi. Hozir endi men komandamda ham Rui Costa bor, 116lik, ham Hamsik bor, ham Chiko qolsa kerak. O'qilishini yozib olinglar. Короче, endi yana open back qilish kerak. Qani qaysi biri yaxshi? Hozir menda 25000 UC bor. UC deyman. Hozir yetmayapti 10 talikka. Keyin hozir ana sizlarga qilib ko'rsatmadim nima bo'lganini. Men 27000 gem yig'ildim, endi 10 talik ochamiz. Qani yurdi, chunki har doim yuradi. Qani endi buni ustiga kim tushar ekan? Yana bitta 116 tushsa. Endi bu вообще to'g'rimi? Yo, nimaga hozir pak ochayotganda shunaqa qotadigan? Angliya, o. Angliya kam. Real Madrid. Bellinghammi? Bellingham. Angliya kam Real Madrid. Ha. Bellingham menga kerak emasdi, chunki Zico bor menda. 115. Yo, Karl bor 115 emas. ekanda. Hozir Rui Costa ham tushdi. Hamshik ham turib beraveradi. Endi top do'st, o bitta draft qolibdi, shuni ochib qo'y. Qani bu aniq yuradi. Mana yurdi. Qaytib aytdim, ko'p davlatlar bilmayman va Manchester United. Manchester United right wing. Kim? Adashmasam, Manchester, ha. Qanday o'qilishini ham yozib ketinglar, man yaxshi o'qiy olmayman. Yana bitta draft qolyapti. Endi buni qaysini olsa bo'ladi? Mana shuni ochaylik, chiqadi. Ye, yurdimi? Yip. Yurdi. Yurmabdi. Va video shu joyda tugadi. Like va подписка bosib qo'yinglar.